Assalomu alaykum barchaga. Grammatika kursimizni davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan birgalikda past perfect, ya'ni o'tgan, tugallangan zamonni birgalikda o'rganib chiqamiz. Buning formulasi I had done, ya'ni subject plus had plus verb, o'chaki verb ed. Demak, boshladik. Study this example situation, demak, berilgan namunaviy holatni o'qing. Demak, birinchi rasmga qaraymiz. Demak, Paul ketyapti soat 10:30. O'rtoqlari hayl deyapti va soat 11 bo'ldi. Sara keldi, o'rtoqlari hay, salom deyapti. Demak, Sara and Paul went to the same party last week. Last week degan o'tgan hafta Sara va Paul bitta bazmga, ya'ni the same bazmga borishdi. But they didn't see each other. Ammo ular bir-birini ko'rishmadi. Paul left the party at 10:30. Demak, Paul bazmni soat 10:30 tark etgan edi. Va Sara arrived at 11:00. Va Sara soat 11:00 yetib borgan edi. Demak, bu yerda hammasidan past simple bo'ladi, chunki ish harakat last week o'tgan hafta bazmda ketma-ketlikda sodir bo'lyapti. Va bundan kelib chiqadiki, so when Sara arrived at the party, Paul wasn't there. Demak, umumiy xulosa, Sara borgan paytda Paul u yerda yo'q edi. Ya'ni Paul Sara kelishidan oldin ketgan. Ya'ni he had gone home. Demak, Sara kelishidan oldin Paul allaqachon ketgan edi. Va bizga formulasi berilgan. Demak, I, we, you, they, he, she itga farqi yo'q. Hammasiga had ishlatamiz. Bular esingizda bo'lsa, present perfectda I, we, you, theyga have, he, she itga has ishlatilar edi. Lekin past o'tgan zamonda hammasiga had va fe'lning uchinchi shakli. Masalan, go, went, gone, see, saw, seen yoki finish, finished, finished. Demak, finish to'g'ri fe'l bo'lganligi uchun oddiygina ed qo'shib qo'yamiz. Xo'p. The past perfect deyapti. O'tgan oddiy o'tgan tugallangan zamon hadga, had yordamchi fe'liga past participle, ya'ni past participle degan o'tgan zamon sifatdoshi, ya'ni fe'lning 3-chi shakli yoki fe'lga ed qo'shilgan shaklini qo'shish orqali biz past perfectni hosil qilamiz. Xo'p. Sometimes we talk about something that happened in the past. Demak, ba'zida biz biror voqea hodisani o'tgan zamonda sodir bo'lganligi haqida gapiramiz. Demak, ish harakatimiz in the pastda sodir bo'lgan. Masalan, Sara arrived at the party. Sara bazmga yetib bordi. Xo'p. This is the starting point of the story. Bu deyapti, hikoyaning boshlanish nuqtasi. Then, if we want to talk about the things that happened before this time, xo'p, agar biz Sara bazmga yetib borishidan oldingi voqealar haqida gapirmoqchi bo'lsak, biz past perfectdan foydalanamiz. We use a past perfect. Xo'p, yana bir marta qaytarib o'taman. Demak, biz biror ish harakat sodir bo'lishidan avval sodir bo'lgan ish harakatni aytmoqchi bo'lsak, oddiygina past perfectdan foydalanamiz. Ya'ni when Sara arrived at the party, Paul had already gone home. Demak, Sara bazmga yetib borgan paytda Paul allaqachon uyiga ketgan edi. Demak, ikkala ish harakat ham o'tgan zamonda sodir bo'lyapti, lekin Paulning uyiga ketib qolishi Saraning bazmga yetib borishidan oldin sodir bo'lyapti. Ya'ni o'tgan zamondan ham oldingi bitta ish harakatini aytish uchun biz past simple'dan foydalanamiz ekan. Yana bizga bir qancha some more examples berib qo'yibdi. Xo'p. When we got home last night, we found that somebody had broken into the flat. Xo'p. Demak, biz kecha tunda uyga borganimizda, demak, got degani borgan go'ga ham sinonim bo'ladi. Albatta bormoq, ya'ni biz uyga borganimizda biz bildikki, biz found, topdikki, bildikki somebody kimdir kvartiramizga, ya'ni uyimizga bostirib kirgan. Demak, xo'p. Break into bu bostirib kirmoq degan, o'g'irlikka tushmoq, bostirib kirmoq degani. Demak, biz kecha uyga yetib borganimizda biz bildik kimdir kvartiramizga bostirib kirgan.
Xo'p, nega bu yerda pasport fikidan foydalanyapmiz? Chunki biz o'tgan tunda borishimizdan avval bu, ya'ni boshqa bir insonning uyimizga kirishi sodir bo'lgan. Ya'ni o'tgan zamonda bitta harakat ikkinchisidan oldin sodir bo'lganligini aytish uchun past simple'dan foydalanib had broken deb yozgan. İkincisi, Karen didn't come to the cinema with us. Karen biz bilan kinoga kelmadi. She had already seen the movie. U allaqachon bu kino ko'rgan ekan. Demak, biz bilan kinoga borishdan avval kinoni ko'rib bo'lgan. Ya'ni bitta harakat ikkinchisidan oldin sodir bo'lgan. Bu yerda had ni qisqartirib apostrof D bilan beribdi. E'tiborli bo'ling, would ni ham xuddi shu tarzda qisqartiramiz. Faqat would dan keyin like keladi. Bu yerda esa had degan fe'lning 3-chi shakli. Xo'p. At first I thought I had done the right thing. Men birinchi at first boshida birinchi marta o'ylagan edimki, I thought o'ylagan edimki, men to'g'ri ish qilyapman deb. But soon I realized that, ammo men keyin tez tushunib yetdimki, I had made a big mistake. Va katta xato qilgan ekanimni tushunib yetdim. Xo'p. Boshida, ya'ni u realize qilishdan avval, ya'ni tushunishidan avval u to'g'ri ish qildim deb o'ylagan, ya'ni bitta ish harakatdan oldingi ish harakat sodir bo'lgan, lekin tushunganki katta xato qilgan. Demak, realize qilishdan oldin katta xato qilgan va u buni to'g'ri deb o'ylagan va biz buni past simple'da beramiz. Chunki bitta ish harakat o'tgan zamonda ikkinchisidan oldin sodir bo'lmoqda. Yoki the people sitting next to me on the plane were nervous. Demak, on the plane bo'libdi. Nima uchun by ishlatilmayapti? Chunki esingizda bo'lsa, by'dan keyin hech qanaqa artikl kelmasligi kerak edi. Ya'ni by plane bo'lishi mumkin, lekin agar sizga keladigan bo'lsa, ya'ni aniq artikl keladigan bo'lsa, on predlog ishlatamiz. Ya'ni samolyotdagi mendan keyingi o'tirgan odamlar, next to me mendan keyin o'tirgan odamlar nervous, asabiy edi. They hadn't flown before. Chunki ular oldin uchmagan edi. Fly, flow, flown. Flown bo'ladi. Demak, xohlasangiz hadn't bersak bo'ladi yoki had neverdan foydalanib tushsak bo'ladi. Lekin muhimi, ular birinchi marta uchishgan. Ya'ni bundan oldin uchib ko'rmagan va biz unda past perfect beramiz. Xo'p, endi compare present perfect, demak present perfect hozirgi tugallangan zamon bilan past perfect o'tgan tugallangan zamonni solishtiring deyapti. Xo'p. Present perfectni mana chizma berdi, chizmaga qaraydigan bo'lsak, pastda boshlangan, o'tgan zamonda boshlangan va hozirga qadar davom etgan, now'ga qadar davom etgan. Past perfect esa o'tgan zamonda boshlanib o'tgan zamongacha sodir bo'lgan. Ya'ni bitta bu ish harakatdan oldin bitta ish harakat sodir bo'lgan. Now bu yoqda qolib ketyapti. Who is that woman? Bu ayol kim? Demak, izdan ko'rib turibmiz, gap present haqida gap ketmoqda. I have seen her before. Men uni oldin ko'rganman, but I cannot remember where I. Demak, ammo avval qayerda ko'rganimni eslay olmayman. Demak, biz bu yerda present perfectdan foydalanamiz. Endi bunisiga qarab ko'ramiz. I wasn't sure who she was. Men ishonchim komil emas edi u kimligi haqida. I had seen her before. Men uni avval ko'rgan edim, lekin but I couldn't remember where. Ammo qayerda ko'rganim eslay olmadim. Xo'p, demak, present perfect yoki past perfect qo'yishda kontekst, ya'ni tekstdan kelib chiqib ham qo'yasiz. Demak, bu yerda is ketyapti. Demak, siz before the ko'rib present perfectni tanlab olishingiz mumkin. Bu gapimizda esa was sure yoki who she was ko'rib biz past perfect qo'yishimiz mumkin, chunki bu yerda ham before bor. Ikkinchisi, we aren't hungry, biz och emasmiz. We've have ni qisqartirgan berilgan. We've just had lunch, biz hozirgina obed qildik. Ya'ni hali ko'p bo'lmadi. We weren't hungry, biz och emas edik. We had just had lunch. Biz endi yana tushlik qilgan edik o'sha paytda. Demak, bu ham kontekstdan kelib chiqqan holda qo'yilyapti. Demak, bu yerda weren't past simple gap ketgan uchun bu qismiga ham past perfectdan foydalanyapmiz. Endi bu tomonda ham
present simple bo'lganligi uchun bu tomonga present perfectdan foydalanyapmiz. The house is dirty, demak uy toza emas edi, iflos edi. They haven't cleaned it for weeks. Ular bir necha haftadan beri tozalagani yo'q. Demak, pastda boshlangan, tozalamaslik bir necha hafta oldin boshlangan va hali ham davom etmoqda. Chunki mana is ham turibdi. The house was dirty. Uy kir iflos edi, past simple. Ular bir necha haftadan beri tozalagani yo'q edi. Bu ham kontekstdan kelib chiqib, past perfect berasiz. Ya'ni kir bo'lishdan avval ular tozalamaslikni bir qancha hafta oldin boshlashgan. Xo'p, demak, present perfect bilan past perfect farqini tushunib oldingiz degan umiddaman. Tekstni o'qiysiz, tekstda emizdagi present continuous ketyaptimi? Siz va perfect zamon qo'yishingiz kerak bo'lib qoldi. Demak, present perfect tanlaysiz. Agar gap past haqida ketsa va siz perfect zamon qo'yishingiz kerak bo'lsa, past perfectdan foydalanasiz. Va C'ga qaraymiz. Compare past simple and past perfect. Demak, endi o'tgan oddiy zamon bilan o'tgan tugallangan zamonni solishtirib chiqamiz. Xo'p, ikkita namuna berildi. Past simple'dan boshlaymiz. Was Tom there when you arrived? Sen yetib borganingda Tom o'sha yerdami? O'sha yerda edimi? Yes, but he left soon afterwards. Ha, shunday edi, lekin u keyinroq ketdi. Left. Demak, past simple bo'ladi. O'tgan zamonda gap ketmoqda, ya'ni when you arrived, yetib borgan paytim haqida gap ketganligi uchun past simple'dan foydalanamiz. Endi past perfect'ga qaraydigan bo'lsak, was Tom there when he arrived? Yetib borgan vaqtida Tom o'sha yerdami? No, he had already left. Demak, ikkinchi namunaga qaraydigan bo'lsak, Tom men yetib borishimdan oldin ketib qolgan, ya'ni o'tgan zamonda bitta ish harakatdan oldin bitta ish harakat sodir bo'lmoqda. Demak, biror ish harakat o'tgan zamonda ikkinchisidan oldin bajariladigan bo'lsa, past perfect, lekin misol uchun ish harakat borgandan keyin sodir bo'ladigan bo'lsa, past simple, ya'ni bitta ish harakat ikkinchisidan keyin sodir bo'ladigan bo'lsa, past simple'dan foydalanamiz ekan. Demak, farqi shunda. Oldin bo'lsa past perfect, biror ish harakatdan keyin bo'lsa past simple ekan. Kate wasn't at home when I phoned. Demak, Kate men telefon qilgan vaqtda uyda emas edi. Ya'ni aynan men telefon qilgan vaqtda oldin ham, keyin ham emas. She was at her mother's house. U onasining uyida edi. Bu aynan vaqt haqida gap ketmoqda. Oldin ham, keyin ham emas. Ya'ni men telefon qilgan vaqtimda u uyda emas edi, balki u onasining uyida edi. Aynan men telefon qilgan vaqt haqida. Undan oldin yoki undan keyin emas. Kate had just got home when I phoned. Demak, Kate men telefon qilgan vaqtimda uyga borgan ekan endigina. Ya'ni men telefon qilishimdan oldin Kate uyga borgan. Ya'ni telefon qilishdan oldin bitta ish harakat sodir bo'lmoqda. She had been at her mother's house. U onasining uyiga borib kelibdi. Demak, birinchi namunamizda ko'radigan bo'lsak, agar ish harakat men telefon qilgan vaqtimda sodir bo'lganligi uchun past simple, ikkinchisida past perfect bo'lishining sababi men telefon qilishimdan oldin u uyida bo'lmagan va men telefon qilishimdan oldin uyga endigina kelgan va kelishdan avval esa onasining uyida bo'lgan. Demak, past perfect juda ham oson, chunki past perfect ham o'tgan zamonda sodir bo'ladi, faqat biror bir ish harakatdan oldin bo'lgan ish harakatni aytish uchun past perfectdan foydalanamiz. Sizlarga vazifa yana bir marta ko'z yugurtib, qoidalarni o'qib chiqish va mashqlarni bajarib kelish. E'tiboringiz uchun rahmat.